Ustalarımızın işini yengilləştirish maqsadında dükanımızdagi Türkiyədə ishlab chiqarilgan kandan ütüklərimizi narxını chiroyli baholada qo'yib berdik. Videonun oxirigacha ko'rsangiz, ütüklərimiz haqqında qisqacha ma'lumot berib o'taman, narxini ham oxirida aytib o'taman. Kandan ütüklərimizni modellariga keladigan bo'lsak, 04, 01 hamda 06 modelli ütüklərimiz bo'ladi. Bularni komplektida chiqadigan narsalarni ko'rsatib o'taman. 04 modelli ütükimizni komplektida o'zi aslında 90lik hamda 110lik turbalarni pishirish ham moslashgan bo'ladi, lekin o'zini komplektida 50lik, 63lik, 75lik nasatkalari chiqadi. Lekin dükanımızda 90lik, 110lik nasatkalar ham sotuvda mavjud. Komplektida o'zini maxsus persatkalar ham chiqadi. 01 modelli ütükimizni komplektida chiqadigan narsalarga keladigan bo'lsak, qaychisi, metri, uryeni, nasatkalarga keladigan bo'lsak, 20lik diametrdan to 60lik diametrgacha nasatkalar chiqadi. Keyingi modelimiz 06 modelli ütükimizni komplektida chiqadigan narsalarga keladigan bo'lsak, o'zining qaychisi, uryeni, metri ham nasatkalarga keladigan bo'lsak, 20lik diametrdan 40lik diametrgacha nasatkalar bo'ladi. Ütüklərimizin narxına gəladigan bo'lsak, 04 modelimizin narxını 1 milyon 100 ming so'm qilib beramiz. Keyingi 01 modelimizga gəladigan bo'lsak, narxını 920 ming so'm qilib beramiz. 06 modelimizga gəladigan bo'lsak, narxını 550 ming so'm qilib beramiz. Shunday sifatli zo'r mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta Yasin Santexnika magazindan xarid qilsangiz bo'ladi. Barchalaringizni dükanimizda kutib qolamiz.